tazyiqqa uchrayotgan ayollar oshlab baylashib yalang'och qilib ko'karib ketmagan joyim qoldi yap yalang'och qilib ko'chaga chiqarib qo'yapti besh yuz aqsh dollariga sotadigan bo'ldi antaliyagakaltni mana shunaqa qilib ochyapmanda uni mana shunday ahvolga keltirib qo'ygan erkak bilan kim ishlayapti shuncha xor qila boshlaydi chet elasida bizdan o'rganish kerak mana shu inson erga tegmasa organlarni olamiz sotamiz deydi assalomu alaykum azizlar efirda oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousi bugungi mavzuimiz xorijda tazyiqqa uchrayotgan ayollar deb nomladik ko'rsatuv davomida shunday ayollar va ularga yordam qo'lini cho'zayotganlar haqida so'z boradi boshladik <laughs> konstitutsiyaning 26 moddasida hech kim qiynoqqa solinishi zo'ravonlikka shafqatsiz yoki inson qadr qimmatini kamsituvchi boshqa tarzdagi tazyiqqa duchor etilishi mumkin emas deb yozib qo'yilgan bu haqda xalqaro hujjatlarda ham bir talay bandlar mavjud mamlakatimizda xotin qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash ular uchun munosib mehnat va turmush sharoitini yaratib berish qobiliyat va salohiyatini ro'yobga chiqarish huquqlari erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bugungi kundagi eng dolzarb vazifalardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi so'nggi yillarda gender tenglikni ta'minlashning qonunchilik va institutsional negizini mustahkamlash yo'lida muhim choralar ko'rildi xotin qizlarni har tomonlama qo'llab quvvatlash ularning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan yigirmadan ortiq normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi jumladan bu borada jamiyatning eng asosiy jabhalari siyosiy iqtisodiy ijtimoiy sohalar ayollar nufuzini kuchaytirish ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni aytib o'tish joiz albatta ko'rsatuvimiz avvalida biz so'z navbati fikrimizni davom ettirish uchun o'zbekiston respublikasi oliy majlis qonunchilik palatasi deputati umida rahmonovaga ilk so'z navbatini beramiz so'nggi yillarda xotin qizlar masalasiga mamlakatimizda juda katta e'tibor qaratila boshladi o'zi biz chet elda o'rganishimiz kerak deb bu mavzuda juda ko'p gapirishadi yo'q chet el aslida bizdan o'rganish kerak aslida chunki biz o'zimizni qadriyatlarimizga nazar tashlaydigan bo'lsak bizning dinimizchalik ayolga alohida hurmat ehtirom ko'rsatgan din bo'lmasa kerak va bu sekin asta qonunchiligimizda ham o'zini aksini topib boryapti mana sanab o'tdingiz yigirmadan ortiq normativ huquqiy hujjatlar gender tenglik borasidagi qonunlarni qabul qilinganligi bugungi mavzuga keladigan bo'lsak xotin qizlarni tazyiq va zo'ravonlikning har qanday turidan himoya qilish borasida ham ikki ming o'n to'qqizinchi yilda qonunlarimiz qabul qilingan va eng asosiy masala nimada bu e, asosiysi xotin qizlarning o'zida intilish bo'lishida o'zi haq huquqlarini himoya qila olishida qabul qilishida man bitta narsani to'g'ri tushunishlarini so'ragan bo'lardim xotin qizlarni o'z huquqlarini himoya qila olishida degani de bu hamma yoqda to'polon janjal qilib men bunga loyiqman men bunaqa qilishim kerak oilada ham hatto genderni noto'g'ri tushunadigan ayollarimiz mm -hmm. paydo bo'la boshladi -e. va oilaviy nizolarni ayollarni ba'zi joylarda kamsitilishi zo'ravonlik qurboni bo'lishini sababi bir tarafdan mana shu holat ham biz to'g'ri tushunishimiz kerak biz ona sifatida ayol sifatida singil sifatida ham dinimizda ham davlatchiligimizda qadrlangan insonlarmiz va mana shu qadrga loyiq bo'lishligi ham aslida katta masala va qonunchilikda ham uh, buni o'sha mustahkam himoyasi ta'minlangan sharoitlari yaratib berilganki bundan qay tarzda foydalanish albatta shaxsning o'ziga bog'liq bo'lib qolyapti va tazyiq va zo'ravonlik masalasiga ki keladigan bo'lsak bu oilaga faqat ayollarning tayyorlanishida erkaklar masalasini unutib qo'yilganligida oila mas'uliyati oxirgi yillarda asosan ayollar zimmasiga qolib ketayotganligida va tazyiq va zo'ravonlikni mana so'nggi yillarda xotin qizlarni o'z joniga qasd qilish ko'payganida bolalari bilan hattoki o'zini qurbon qilishga tayyor bo'lgan holatlarni asosiy sababi shu buni bilimsizlikka ham yo'yishimiz kerak lekin o'z vaqtida ular bilan ishlamaganlikda ham sabablar bor lekin bu degani hamma narsaga qurbon bo'lish kerak degani emas har bir inson o'z hayoti uchun o'zi mas'ul to'g'ri aytasiz bugun bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda deyarli har kuni ko'zimizni ochib mana shu tarmoqlarga kiradigan bo'lsak hech bo'lmaganda bitta xabarni ko'ryapmizda ayollar suiqasd qilgan yani o'ziga o'zi yoki farzandlari bilan birgalikda mana kuni kecha ham ayol qaynonasi bilan kelisholmay qolgan va uchta farzandi bilan o'zini suvga tashlagan ikkinchi farzandni ahvoli juda og'ir bo'lgan ammo uni ham saqlab qolishga muvaffaq bo'lishgan ikki farzand tirik qolgan ikkita fara lekin bitta farzandni yo'qotilishi ham bu juda katta fojia ayollarimiz irodali bo'lishi kerak bo'ldi endi o'zini qurbon qilish sharoitlar bor imkoniyatlar bor mana shu yerda o'tirgan ayollar o'qib shu sharoitlardan foydalanganku nima sababdan foydalana olmaydi qolgan ayollarimiz mayli bolalarim uchun chidayman bolalarimni erta taqdiri nima kechadi degan savollar borda faqat bolalarmikin sabab yo'q uni eridan ajrashsa uni ta'minoti yo'qoladi uysiz qolib ketadi bolalarni ham o'zi boqish kerak mana aynan mana shu masalalar ayolni oxiri yo'q berk ko'chaga olib kirib qo'yyapti onalar deb to'g'ri aytyapsiz juda ko'p aytaman bizada milliy urf odatmi bola man aytgan qizga uylanasan ona o'ziga yoqsa kelin keyin olib beradi u bola uni yoqtiryaptimi kelin uni yoqtiryaptimi kelinni ham bu yoqda otasi bor man aytganga teyasan juda noto'g'ri yo'nalishda işte shu Uh, manimcha o'g'il bolaga qo'yib berish kerakki o'zi topib e, kelinni o'zi ko'rsatish kerak ona mana mana shu qiz menga yoqdi va onalar o'sha o'g'lini tanlovini hurmat qilishni o'rganishi kerak mayli o'g'lim sen baxtli bo'lsang man roziman bizada mutlaqo teskarisi mana shu narsa manimcha juda katta sabab yana nima bizada o'g'ilni majburlab uylantirib qo'yadi mana shunga yo shunga uylanasan yo manga o'g'il emasmisan deydi ko'pchiligi to'g'rimi mm -hmm. o'g'il onasi uchun uylanadida uyga bitta xizmatkor olib kelib qo'yadi o'zi chet elga o'tib ketgan qochadi o'g'il mm -hmm. nimaga uni boshqa yaxshi ko'rgani bor ana endi haligi e, bechora kelin Uh, erim menga yaxshi munosabat qilsin deb onasiga qaynonaga bir quldek xizmat qila boshlaydi u qancha egilgan sari qaynona uni shuncha egib shuncha xor qila boshlaydi o'zi tanlab olib kelgan o'zi yoqtirmasdan o'zi o'shani cho'r o'rnida ko'ra boshlaydida bu mutlaqo bir ayollarni huquqlarini poymol qilinishida manimcha xuddi bilasizmi viloyatlarda shunaqa holatlar manga ham juda ko'p chiqishadi eshitsam ham bir o'rta asrlarda yaşa, yashayotganga o'xshaymiz ayollarga munosabat erkaklarniki ham yaxshi emasda to'g'risi otalarni qizlariga bo'ladigan munosabat hozir ajrashish yechimemasda bu yerda masalan o'zim organ yaqinda bir voqea bo'ldi organda ishlaydigan ayol keldi o'qigan ishlaydi o'zini qo'lida ishi bor <laughs> uy olyapti ular birgalikda uy lekin nima qilyapti keyin bir yuz sakson millionga tushib qolgan vaqtida u savdosi biznes orqali turmush o'rtog'i uni yap yalang'och qilib ko'chaga chiqarib qo'yyapti и u o'sha holatda aytyapti qo'sh qo'shnilarim glazokdan qarayapti hamma shunaqa holatda ayol uchun bu narsa o'limda shu narsani qonun tomoni ko'rib chiqish kerak qanidi bitta masala qonuniy tomon deb to'g'ri aytyapsiz aslida demokratik davlatda hamma yechim qonunda bo'lishi kerak nafaqat qonunda mana bugun xabaringlar bor konstitutsion islohotlar ketyapti mamlakatimizda kecha ham shu masalani ko'rib chiqdik va konstitutsiyani moddasida biz yaxshi normaga erishyapmiz bugun konstitutsion darajada bolalarning huquqlari majburiyatlari ota onalar tomonidan va ularni o'rnini bosuvchi vasiylikka olgan shaxslar tomonidan majburiy etib belgilanyapti uy joy bilan ta'minlanishi salomatligi ta'minlanishi bu nima degani bola ta'minlandimi ona bilan birga ta'minlanadi degani va konstitutsiyada shu xuddi shu narsa kiritilyapti bola tug'ilganidan to voyaga yetgunga qadar uy joy bilan ta'minlanishi ota onasi tomonidan yoki uni o'rnini bosuvchi shaxslar tomonidan o'qishi bilim olishi barkamol avlod bo'lib voyaga yetishi uchun barcha shart sharoitlar yaratiladi va buning nazorati davlat zimmasida ekanligi qayd etib qo'yilyapti hozirgi aytgan voqeaga keladigan bo'lsak yashash ham yechimemasda bunda ayolni qadrlamagan inson birdaniga qadrlaydigan bo'lib qolmaydi yana bitta masala bor bugun tazyiq va zo'ravonlikdan zarar ko'rgan ayollarni biz reabilitatsiya larga joylashtiryapmiz bolalar bilan birgalikda hop unga zug'um o'tkazgan uni mana shunday ahvolga keltirib qo'ygan erkak bilan kim ishlayapti hech kim javob yo'q va uyga qaytgandan so'ng yana o'sha holat takrorlanyapti bu holat bo'lsa edi undan besh battar holatga bo'lib qaytyapti san mani sotding san mani muammolarimni ko'chaga olib chiqding san oilamni sharmanda qilding degan gap biz shu masalani ham ko'tardik yaqindagina o'qigandim millatning kelajagi fojiaga uchramasligi uchun ayollarni o'qiting deyishganda va bu ayni haqiqatdir ming afsuski bugun ayrim ayollarimiz pul topish ilinjida xorijga chiqib yoki bo'lmasam chet ellikka tegaman va shundagina yaxshi yashayman deb hayollarda yurgan ayollarimiz ko'p chet elga borgandan so'ng tazyihlarga uchrayotgan ayollarimizni ko'pini ko'ryapmiz mana ijtimoiy tarmoqlar orqali hozir bizda bir lavhamiz bor keling shuni tomosha qilaylikda keyin davom etamiz marhamat ba'zi bir vatandoshlarimning gapiga kirib aldanib aldov yo'llari bilan ish qidirib qirmizstonni diyoriga kelib qolganman mana bir yildirki bizni aldab ishlatib qo'limizdan pul bermay pasportlarimizni olib qo'ygan meni dugonam bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yil samarqand viloyatida tug'ilgan yana bir dugonam bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yil samarqand viloyatida tug'ilgan bu ikki dugonalarim hindistonga olib keldi va turkmanistonlik ayolga katta miqdordagi pul evaziga sotib yuborishdi işte. pasportlarimni qo'limdan majburan olib qo'yishdi va meni eng jirtkanc ish ya'ni fohishalikka majburlashdi va men shunda anglab yetdimki odam savdosi qurboniga aylangan ekanman bizni ushbu balodan qullikdan qutqaring bizga qonuniy yordam berishingizni iltimos qilib qolamiz elchixona hindistonning mutasaddi idoralari bilan bog'lanib vatandoshlarimizga huquqiy yordam berish maqsadida ular bilan qator uchrashuvlar o'tkazildi reyd jarayonida qo'lga olingan fuqarolarimiz orasida hindistonga noqonuniy yo'l bilan uchinchi davlatlar orqali kirib kelganligi aniqlangan va ularni jinoiy javobgarlikka tortish masalasi ilgari surilgan vaholanki hindiston jinoiy kodeksida ko'rsatilgan moddalarga asosan bunday turdagi jinoyatlarga ikki yildan sakkiz yilgacha qamoq jazosi ko'zda tutilgan shunga qaramay elchixona olib borgan say harakatlar natijasida fuqarolarimizni hindistonda jinoiy javobgarlikka tortmasdan vatanga qaytarish masalasi ijobiy hal qilindi ko'pchiligimiz ko'rdik buni to'g'rimi ijtimoiy tarmoqlarga tarqadi bu video murojaat va shunda ko'rganimda to'g'risi titrab ketdimda qanday qilib bu ayollar hozir o'sha yerda turib bizga video murojaat qilyapti-da? biz shu yerda bularni ko'rib turib qanchalik qo'rquv bosyapti bizni bu ayolni aytishicha dugonasi ya'ni o'zi ishongan odami samarqandlik ayol buni hindistonga taklif qiladi ish bilan ta'minlayman deydi va u yerga olib borgandan so'ng turkmanistonlik odam furushga sotib yuboradi va natijani o'zimiz ko'rib turibmiz bekorga bu gapni bu mavzuni umuman ochganimiz yo'q bugun azizlar mana shunday tazyiqlarga uchragan bir qahramonimiz borlar mana shu insonni studiyaga taklif etmoqchimiz keling ularni o'zlarini chaqiramiza va o'zlaridan batafsil hayotlarida nima bo'lganini eshitamiz demak ko'rsatuvimiz qahramoni farg'ona viloyati marg'ilon shahridan yulduzxon bekova marhamat kutib oling albatta siz ham hozir video murojaatdagi ko'rgan ayollarimiz singari mana shunday holatga tushgansiz keling bir boshidan aytib bering bizga tushunyapman yes. yulduzxon hozir sizni holatingizni bu yerga chiqishingiz ayrim ayollarimiz uchun ibrat deymizmi yoki o'sha qilmoqchi bo'layotgan ishidan orqaga qaytarishmi qaysidir ma'noda savob ham shuninguchun keling bir boshidan bizga aytib beringki biz ular bilan ozgina oldin ko'rishdik chiqishga ham uyalyapman lekin chiqmasam ham bo'lmaydi sababiki kimgadir ichimdagini aytib kimnidir to'g'ri yo'lga chorlash degan niyatda keldim degan gapni aytdilar marg'ilonlik o'rtog'im bor edi man shunaqa qiynalyapman sharoitim yo'q xo'jayinim o'tib qolgan vafot etgan dedim menga yordam berasanmi dedim ish bilan ta'minlaysanmidedim u nima ish qilardi u bola boqardi deb boshqa qiladi shunaqa qilib mani aldaganda qayerda turkiyada boqarmi e, marg'ilonli o'zimiz yonimiza turkiyada u uch yildan beri o'sha yerda yashaydi keyin ha bo'pti debudaneyin manga bilet jo'natishdi istanbulga uchib bordim xullas qo'pol qilib aytganda ko'chani qizi bo'lib ketganda ular keyin man ular bilmas edim endi yani, shunchaki man manga nechi puldan desam yozyaptiki besh yuz dollardan oylik beradi mash beradi o'sha şey besh yuz dollardan ishlaysan ha bo'pti to'xtang mana sizni uyga olib keldi uch kun o'sha uyda yashadingiz uch kun uyda yashadim hali hech narsani bilmayapti hali hechnimani bilmayapman ho'p keyinh bola boqasiz dedi hop bola baqasi bo'i bolani boqdim oradan besh olti kun o'tdi yuvinasiz cho'milasiz vanna qilasiz man sizni ag'larga olib chiqib o'ynatib kelaman palon pistonda yerda dokument qilamiz dedi nima uchun cho'milishim kerak dedim endi yani, cho'milsangiz endi yani, o'zizga yaxshi bo'ladida chiqqandan keyin qarasam bitta soqolli erkak o'tiribdi 'shay uyda sanga besh yuz dollar jo'natganmizdi dedi biletga pul jo'natganmiz o'sha pul dedi mani pulim berasan dedi bermasang uzilmasang agar mana shu inson erga tegmasa turmushga chiqmasang dedi iloji yo'q dei mani pulimni brishing kerak dedi lekin man aytdim man turmushga chiqaman deb kelganim yo'qman o'rtoq nima deb o'ylayapsan san mani dedim desam bo'lmasa boshqa ish qilamiz sen bilan dedi mani hmm. yuragim qo'rqib boshqa qilib nd kekin oradan yana o'n o'n besh kun o'tib ketdi ular bosdi bosdi bo'ldi keyin qarasam mani уже o'sha <laughs> yerda <laughs> yashayapsiz besh yuz aqsh dollariga sotadigan bo'ldi antaliyaga turkchani jiccha pichcha tushunganmanda bilib qolganmanda kimdir bilan gaplashyaptimi de, shunaqa deb u o'rtog'im bilan gaplashyapti buni agar o'ldiradigan bo'lsangiz bu buni bolasi boru deyapti opasiga rasam ichganman yulduzxonni boshidan bitta chochi to to'kilmaydi opa man bilan birga ishlaydi uy joy qilib beraman mana shuyerda opam ham qishandi ikkita pasportimni olib ketganman yashilimni ham olib ketganman i apasportimni ham olib ketganman oradan o'n besh kun to'liq o'tdi u erkakdan davm darag ham yo'q endi ya'ni o'sha turmushga o'shaca o'sha insonna umuman davm darak yo'q keyin man aytdimki u erkak ilohim kelmasin xudo dedim dedime xudodan nola so'radim boshqa qildim yig'lami siqdai undan keyin man uni qanday tasavvurdan eshitib qoldim buni deydi sotamiz deydi ichki organlar olamiz deydi olishim dedi mana sumkada a shuncha pul turibdi dedi ana shu puln dedi ko'rdinga dedi san bor гостиница borib deyapti mana shu inson bilan ishingni bajarib kelgin deyapti ertaman kelsangda bu ayolni o'rtog'ingni deyapti bunaqa ish qilmas ekan bu o'rtog'im bizni yuzimizni shuvur qiladi buyerda deyapti opa uy egasi antalyaga ha antalyaga sotishg endi kayf bo'lib xaiman уже uch kun hech nima yemaganman man ko'rganinizda allohni rahmi kelib ketarda mana shunaqa urishib boshqa qilishib urushdimi sizi ha qo'l oyog'imni sko'shlab baylashib yalang'och qilib hamma yog'im ko'karib ko'karib ketmagan joyim qoldan keyin xullas hozirgacha mana mutaxassislarimiz boradi dedi boshqalar boradi sizni davolasha boshqaqi qachongacha man o'zim marg'ilonda yashayman man ayol bo'lib turib chet davlatga chiqib ketmagan bo'lardim majbur bo'ldim shunga nima qilishim kerak op boraman uydan qochishga majbur bo'ldim uydagisi piva ichib uxlab qoldi uxlab qoldi. qo'l oyoqlarimni yechib sizni boylab qo'yishgan ha boylab qo'yishgan Endi ustimniki yaxshi xudo xudo deganman ekan pasportim qo'limda ekan ishonsangiz xuddi haligi man odam o'ldirganda yo bittasini pulini o'g'irlab ketganda hayoldade hali eshikni kaliti mana shunaqa qilib ochyapmanda ishonasizmi mana shunaqa qo'llarimni qaltirab mana ochyapman eshikni ochib lekin munday mo'rtalayman uxlayaptimi u yana chiqib chachini ushlab yana urmasin deyman pishanasini bitta shimimni teskari bitta shimimni o'ng'i kiyib tushayotganimda oyog'imni bilan yiqilib do'ng'azam bilan uchinchi etajga tushib o'rmalab itga o'xshab pastga tushib qochib ketsam bo'ldi mana shu xonadondan deyapmanda mana shu xonadondan qochib ketsam bo'ldi shunday chiqdim chiqsam <laughs> aspaltbo'y <laughs> taksi kelyapti to'xta to'xta men militsiyaga olib bor milisiyaxonaga olib bor menga boqa bolarmisan seni kim yopdi deyapti sani yuzingni kim urdi shunchalik bejab tashladi deyapsan qaysi vahshiy urdi seni deyapti ui shunaqa xotin urdi mani sotmoqchi edi menga yordam berasan mani shunda pulim yo'q edia deyapman iltimos menga yordam bergin deyapti ha bo'pti siqint yur ketdik deyapti meni militsiyaxonaga olib boryapti militsiyaxonaga man tushuntirish xat yozib beryapman i kompyuterda ko'rsatyaptiki man mana mana ayolman deyapti ha shu ayol ha shu shu hammasi ayol dedim nimaga nimaga senda dedim kompyuteringda bormi desam ha kompyuterimda bor mana shular hammasi bor deyapti mana shunami dedi ha bular hammasi qo'shmachiku sen qayerdan kelding deyapti bular qo'liga qanday tushib qolding o'rtam halol pul bilan bolasini boqyapti uch yildan beri chaqiraverib qon qildi oxiri ilojim yo'q keldim mana shu bitta go'dagim qizimni kamolini ko'ramanmikin kelajagini sepini qilamanmikin to'yini qilamanmikin degan maqsadda man kelgandim mana shu turkiyaga fohishaku bu deyapti qandaysan deyapti bu gapiga ishonib sen qanday kelding deyapti tushuntirish xat yozib bo'lganimdan keyin endi bor sen ket deyapti men qayerga ketaman men puliniz yo'q pulim yo'q menda ozodaxon degan o'zbekiston elchisi bor <laughs> dedi telefon qildim srazi mashina jo'natishdi uch kun to'rt kun besh yulduzli mehmonxonaga mani ozoda opam joylashtirdi ozoda opa bilan tanishdin ozoda opam kim ekanlar ular ozoda opa o'zbekiston konsulasiminima shunaqa bo'lib ishlar ekan keyin mani maittam, apadim, man aytdim opa man ishlagan kelganman mehnat qilgan kelganman xuddi sizdaqa mani gaplashdi sharoitimni mm -hmm. tushuntirdi boshqa bo'ldi iltimos jon opadim uydagilarga shunday telefon qilib man tirikman man yaxshiman mana o'zbekiston elchilari qo'lidaman man xudo mm -hmm. xohlasa qaytaman degan niyatda men telefon qilib qo'y joni opa desam bo'pti ho'p bir ozim gapingizi telefon qildi uyimdagilar bilan gaplashdim boshqa bo'ldi o'shanda mana shu qizim ozoda xona ayamni jo'natib yuboring deyapti xudo xohlasa boradide shu insonlarni men topmaganimda men o'zbekistonga kelaolmas edim qani shu yerga keldimi hozir ozoda opam keldimi yo'qmi kelganlari yo'qmi bilmadik endi kelgan kelganmilar yo'qmiular o'sha kishim bo'lganda mana hozir oyamni tagida tiz cho'kgan hoir siz o'ziz qaytdingiz a qaytdim o'zbekistonga qaytdim demak ozoda opa sizga yordam berdilarmenga yordam berdilar endi qaytganingizdan e, so'ngchi uyingizdagilar turmu jin edi ular endiegi qonuniy davlat tomonidan chora ko'rilibdi qamalibdi deb eshitdim qarangki mana hattoki yaqin o'rtog'ingiz ekana sizni o'sha yerga chaqirgan ishongansiz albatta o'rtog'imizga dugonamizga ishonamiz kimga ishonamiz boshqa ke yaxshi pul topyapman yaxshi joyda o'tiribman deylik mana uch yildan beri bola boqib yaxshi pul daromad olyapman degan gapiga ishonib bu ayolimiz ham boshimda erim yo'qku qizimni ertaga katta qilish uchun pul kerak deb ketganlar endichi hozir mana shu voqealardan keyin odamlarga bo'lgan ishonch sizda qay darajada masalan biza o'zimizni marg'ilonni hokim yordamchisi domma dom yurib pasportlarimizni yig'ib yurib chevarchilikka o'qitdi chevarchilikni o'rgatdi yolg'on bo'lmasa o'n kundan keyin moshina beramiz deyishyapti o'rgandigizmi ishlashni boshlaysiza xudo xohlasa boshimda shuncha voqealar bilganimda menua bormagan bo'lardim azizlar qahramonimizning taqdiri nima bilan tugadi mana shunga qiziqayotgan bo'lsangiz unda ertaga roppa rosa mana shu soatda sevimlida yana uchrashamiz hozircha xayr salomat bo'ling shu inson bo'lmaganima kelaolmasdim o'zbekistonga hammas спиskasi bor ekan nima ishu bilan shug'ullanmayapti bizani davlat rahbarlarimiz bu savol manga qarab aytildi butun dunyoda o'zbek o'zini qizlarini juda yaxshi himoya qiladi ish qidirishga ketmoqchimisan nima uchun boryapman bu yer seni o'zbekistoning emas quchoq ochib kutib olib kel bolam deydigan salohiyatli qizlarimizni o'sha yerda ko'rsatish